Farrux. Ichkariroqqa Sobirxo'jayev qanotga. Yana bir uzatma Chirrangi. Chirran hisobni yana bittaga oshirdi. Va hozir kiritilgan golni yana bir marta ko'ramiz. E'tibor bering. Yuqoridan oldinga to'p yetkazib beriladi. Sobirxo'jayev qanotga uzatib berdi. Rashidov ichkariga darvozabon qaytardi. Qo'lidan to'pni ushlab ola olmadi. Shunchaki qaytardi. Mana. Chao Paulo oldinga borganda. Qanotga to'p uzatildi. Qayratning hujumi hisob 1-1. Afsuski himoyachilarimiz bu daqiqada hushyorlikni bir zumga yo'qotishdi. Natijada Qayrat hisobni tenglashtirdi. Chao Paulo'ga yetkazib bergan braziliyalik futbolchi bilan kurashda Hamrobekov yaxshi harakat qildi. Panashak to'pni egalladi, qanot bo'ylab oldinga borishi mumkin. O'rtaga to'pni yetkazdi. Chirrang gol urdi. Paxtakor Qayrat darvozasini ishg'ol etyapti. Mana e'tibor bering, Hamrobekov to'pni Panashakka yetkazib berdi. Aslida markaziy hujumchi qanot winger vazifasida to'pni markazda paydo bo'lgan Chirrangga uzatdi. Uzatma aniq edi. Chirrang vaqtida to'xtatmasdan turib to'pni darvozaga tepdi. Kekker juda ko'p marta e'tirozlar bildirdi yon hakamga. Birinchi taymda buni ko'rdik. Qancha qiziqqon murabbiy ekanligi ko'rinyapti. Qayrat gol uryapti. Hisob tenglashyapti. Uzatma aniq bo'ldi. Hujum juda zo'r tashkil etildi. Tan olib e'tirof etish kerak. Tezlashdi Paxtakor. Hujum taklif etyapti. Raqib himoyada kutib olyapti. Sardor zarba berib ko'ryapti. Gol! Sardor Rashidov! Bu futbolchi har qanday vaziyatda mana shunday super gollar ura oladigan va super darajada namoyish etadigan futbolchi bo'lib qolaveradi. Sardor Rashidov bugungi o'yinni bezadi. Mana mana boraverdi, tepdi va darvozabon nozgina oldinroqqa chiqib ketganligini payqadi, hammasini to'g'ri bajardi. Super gol, boshqa ta'rif yo'q. Bu Sardor Rashidov. Juda chiroyli gol urdi Sardor Rashidov. Bu golni ko'raveramiz qayta-qayta. Hujum xaritasi o'zgardi. Ana endi Doston Hamdamov markazga. Bu safar gol! Keyingi gol Hojiakbar Alijonov tomonidan kiritildi. E'tibor bering. Doston Hamdamov Sobirxo'jayevga u o'tkazib yubordi. Hojiakbar esa ulgurdi. Mana. Vaqtida tepdi-da ikkita himoyachi ikki taraf. Vaziyatdan raqib darvozasiga to'p tepishga tayyor zarba, darvozabonimiz ulgurmadi, hisob qisqardi. Qayerda bo'lmasin yetakchi bo'la olishadi. Juda chiroyli standart amalga oshirdi. Qarang, aytdim, bu jamoa bu vaziyatdan foydalanib ketishi mumkin. Juda bir mukammal ijro. Tan olishimiz kerak, raqib gol urgan bo'lsa-da. Ha, Paxtakor 4 ta gol urdi. Raqib 3 ta javob berdi.